Töge qush tuxumi, nima degan manzilik? Buningdan keyin kelimatning isib ketishidan qo'rqmayman. Isitsin, teximiz isib ketsin. Qanday bo'lganda keyin xo'jayin o'rgitda. Xo'jayin. Hamaqat, yana chiqib baqirg'in. Xo'jayin. Nima degan she'rin tush bu, ha? Shundoq. Sizlarga men ko'rgan she'rin tushimni deb beray deyman. Anlamsizlar? Xo'jayin, bizning pek anglag'umda. Men tushimda bepoyon cho'l bayovonni ko'rdim, ko'z yetkisizgan. Ko'z yetkisizgan-dam. Bir odamni ko'rmadim, bir tip daraxtni ko'rmadim, faqat bir narsani ko'rdim. Ha, xo'jayin, rost bir odamni ko'rmadingizmi? Seni qo'limga qara demadim. Ma'qul, xo'jayin, qaramay. Men faqat bir to'ga qushning quyruqini ko'rdim. Men uning quyruqini ko'rdim. Xo'jayin, men nimishqa hamisha siz bilan o'xshash bir narsani ko'rdigandim. Yo'q. Ma'qul xo'jayin. Boya gap nega kelgan edim? Xo'jayin quyruqini ko'rdim degan ekan. To'g'ri dedim. Men ko'z yetkisiz cho'l bayovonda bir to'ga qushning tumshug'i bilan to'pini turtayotganligini ko'rdim. Arqadan nima ko'rgandim? Xo'jayin, men bilaman, to'ga qush tumshug'i bilan to'pini turtganda cho'qim uning quyruqini ko'rdingiz. Tepbeqinglar, men nimani ko'rgandim? To'ga qush tuxumini ko'rdim. Nima? To'ga qush tuxumi kulgilik emasmikan? Nimaga ong'i qilib ko'rishsan, kulishmabsan? To'ga qush tuxumi kulgilikkan. Sizlarni oshirib aytdinglar. Men to'ga qush tuxumini ko'rgandan keyin bir cho'qib pak-pakizni yevatdim. Men to'ga qush tuxumini yegandan keyin kelimatning isib ketishidan qo'rqmaydigan bo'ldim. Kelimat issa issimamdi. Ish qilib to'shqanni hammali joydan topqali bo'ladi. Xo'jayin, endi bizga xizmat o'rlashtirsiz-ku deyman. Nima xizmat? Oxirgi xizmat kerakkan. To'g'ri, nimishqa esim kelmaganda. Sizlar shadliq qoriqiga berib, menga to'ga qush tuxumi ekilib beringlar. Ma'qul xo'jayin. Ma'qul xo'jayin. Xo'jayin, to'ga qush tuxumini tepib kelsa-argizinglar. Men yemisam sen yemdim. Xo'jayin, yo'q, mundaq demoqchi. To'ga qush tuxumini tepib kelgandan keyin biz bu to'ga qush tuxumidan cho'ji chiqiraylik. Arqadan texnik ko'p to'ga qush tuxumi bo'ladi. Arqadan yetkisiz to'ga qush tuxumi. Yana sen parasatli kelsan, sening deganingdek bo'lsin. Shunda qilaylik. Xo'jayin, amsi men to'rga chiqib cho'ji chiqarish texnikasini o'rganay. Ma'qul, ishqinglar to'ga qush tuxumi tepib kelishga mas'ul bo'linglar. Sen tuxumdan cho'ji chiqarishga mas'ul bo'l. Biz toxkanlarning qo'riqidan uchun to'ga qush fermasi quraylik. Bundan keyin har kuni to'ga qush tuxumi yeydigan bo'ldik. To'xta deyman, to'xta. Bek kepsizken, to'ga qush bekli kepsizken. Endi uni qo'yib etmayli. U pek tez yuguraydi ekan. To'ga qushning buncha tez yugurishini o'ylamabdiman. Men uni birdan o'ylanib kirsin deb tikanman. Shu emasmi? Endi hargiz sirtqa chiqolmayli. Çatal oldu. Endi qanday qilamiz? Dinozavr bilan to'shqanchaqga ketmidi. Dinozavrchaqdan qo'rqishning nima hojati? Bo'shroq gap qil. To'ga qush tuxumi o'g'irlagan bormi yo'q? Nimishqa? Qiyinchilikqa yo'liqsam meni o'zdaysan-ku, unutib qaldingmi? Quruq gap. Sening topgan amaling qachon asqatgan? Aldirma, men topgan amal hamon asqatidi. Ma'qul. Qina amisi degina. Mana amal o'ylayapman-ku.
Bayı o tügü qo'sh qechib ketdi, shundaqmi? Shundoq. Demak, tügü qo'sh hozirmi shalliqda? To'g'ri. Demak, tügü qo'sh shalliqqa tuxum tuqqan bo'lishi mumkin. Bunisi notoyin. To'g'ri, tügü qo'sh shalliqqa tuxum tuqqan bo'lishi mumkin. Mendek aqlliqchimi? Meni aqlliq ekanligimga gap ketmaydi, mendek aqlli. Sen zodin nima demoqchi? Sen bitta o'tgansan. Yanılı tushunmadim. Nima? Shuncha cho'ng shalliqdan to'yga qush tuxumi izdamdi. Men topgan amal asqatdi degandim bu. Amisa, o'zing top. Men birdan uxlab olay. Sen beni qo'rqitmoqchimi? Bundaq yomonlikni ajab menga demabdi deysa. Voy anam-ey. Boşluq, biz ikki tarafdan qorishaylik. Ma'qul. Bak yaxshi bo'ldi. Tega qushiylamsin, men tuxum o'g'irlay. Qo'shqisi tishlashyaptimda nima? Hey, qo'shma! Dinozavr polvon, diqqat qil. Xotirjam bo'l, boshliq. Voy, qanikilar. Voy. Yana kelar. Voy. Yomonligimni bilgansan? To'xta! To'xta deyman. Bilarman yana meni aldabdi. To'yga qush tuxumini izlab Changjiang daryosi bo'yigacha bordim. Hech yerdan topolmadim. Şadlıq qoriqiga aziz mehmon to'yga qush ketdi. G'alati ish. Nima kichikdi? To'yga qush bo'lmishida kichik tuxum ketdi, to'g'rimi xo'jayin? Bu hayotimni xatarga uchirish chiqarmay o'g'irlab kelgan to'yga qush tuxumi mutlaq haqiqiy. Xatadek turdi. Men boy to'rga to'yga qush tuxumidan so'tirib tushirib olgan edim. Xo'jayin midirlavotdi, boy midirlagan. O'lib qolmagandi. Mumkin emas. Hozir midirlagan. Xo'jayinmi o'z ko'zi bilan ko'rgan. Qutquzinglar, ko'zanak tikilan. Baya ko'zanak tikilan bo'ynimga yamishib olgan edi. To'yga qush cho'jisini qo'rqitib yutirgan bo'lsan, ko'ngilkingni ko'zdiman. Appa!